Oson права. Alaykum, hurmatli Oson права kuzatuvchilari. Bugun 6 iyun sanasida Oson права jamoasidan yana bir nechta ajoyib natijalarni siz, aziz do'stlar bilan birgalikda baham ko'rmoqchimiz. Mana shu natijalar bilan tanishtiramiz sizni. Marhamat. O'ziga amaliy imtihondan o'tib, права larini ham qo'lga kiritdilar. Rishon bo'lgan. Reshon bo'lganda, aka, Oson права nima deymiz? Oson права ni номер один. Номер один, a? Ishonish kerak. Shu kun права ngizni olishingizga ishondingizmi, yo'qmi? Yo'q, ishonganim yo'q edim mana. Mana, aka, права. 50 tadan 48 ta вождение birdan права ham. Gap yo'q, tabriklaymiz. Rahmat. Assalomu alaykum hammaga, Oson права ga kelinglar, права ni olinglar. 2 haftada tayyorgarlik qildik, Oson права ga kattakon rahmat. Gap yo'q, mana. Jilov, Oson права da hammasi oson. B права mana. Kasbi shakarji 20 tadan 20 ta. Gap yo'q. Hammalariga rahmat. Tabriklaymiz. Kattakon rahmat. Mo'g'lon 20 tadan 20 ta. Oson права da hammasi oson. Gap yo'q, mana shu akani tabriklaganlar, layklarni bosib qo'yamiz. Kasbi 20 tadan 20 ta haftada. Ko'rsatamiz. Mana, 2 haftada 20 tadan 20 ta havas qilganlar bemalol Oson права ga murojaat qilishlari mumkin. 20 tadan 20 ta bir haftada. Oson права легенда. Легенда. Muvaffaqiyatsizliklar ketidan keyingi kelgan muvaffaqiyat mana akamizda. Ustozlarga katta rahmat. Mana, hammasi oson bo'ldi bizga, sizga ham oson bo'ladi. Gap yo'q. Tabriklaymiz. Rahmat. Qoraqmurod 2 haftada 20 tadan 20 ta. Tabriklaymiz, Muslimbek. Mana keyingi natija. Kasb Erkin aka. Oson права rahmat. Kelinglar. Nechta natija? 20 tadan 20 ta. Gap yo'q, tabriklaymiz. Muborak. 20 tadan 20 ta 2 haftada. Gap yo'q. Права легенда. Tabriklaymiz. 18 ta topganlar ham bormi? Jino 10 kunda 20 tadan 20 ta. Jamshid domlaga rahmat. Gap yo'q, tabriklaymiz aka. Mana shu 20 tadan 20 ta bir hafta. Domla aka, rahmat. Siz ham agar права ololmay yurgan bo'lsangiz, bemalol Oson права jamoasiga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizni права olishingizni kafolatlaymiz. Rahmat.